Bir ota qissasi. Ali Tantoviy. Mahkama ishchilari ketganidan so'ng men ham ketish uchun paltomni kiya boshlaganimda bir qariya oyoqlarini bazo'r sudrab kirib keldi. Salomlasharkan stolga suyangancha turib qoldi va xalloslagan kuyi boshimdan o'tganlarni eshitishingizni va menga zulm qilganlarga hukm chiqarishingizni so'rayman dedi. Men ish vaqti oxirlab qolgan bo'lishiga qaramay unga marhamat, qulog'im sizda deb javob berdim. Agar ruxsat bersangiz o'tirsam, turishga ham majolim qolmadi. O'tiring. Zero hukumat o'zining idoralarida mana bu o'rindiqlarni siz kabi murojaat qilib keluvchilar uchun qo'ygan. Marhamat, dam olib o'tiring. Bu davlatning stoli, mening otamning yo bobomning stoli emas. Qulog'im sizda. Hammasini bir boshdan aytib bersam, sizdan sabrli bo'lishingizni, yuragingiz siqilmasligini iltimos qilaman. O'zi yoshligimdan gapga no'noqman. Gapni po'st kallasini aytishni o'rgana olmadim. Lekin shunga qaramasdan men rost gapiraman. Faqat haqiqatnigina aytaman. Biroz malollangan bo'lsam-da, shoshmayotganim uchun otaxonni bosh irg'ab tasdiqladim va u hikoyasini boshladi. Yoshligimda falon mahallada yashar, uyimdan ochgan do'konimda rediska, baqlajon, uzum, mavsumiy meva va ko'katlar sotardim. Shulardan ozgina foyda topib, non, go'sht sotib olar, o'zimda qolgan o'ringan ko'katlarni qo'shib, ayolim taom pishirar, shu zayil qorin to'yg'izardik. Robbimizga bergan ne'matlari uchun shukronalar aytib, uxlardik. G'amimiz, ertadan tashvishimiz yo'q edi. Odamlar bilan ham, hukumat bilan ham ziddiyatimiz yo'q. Zero hech kimdan hech narsa talab ham qilmas edik. Men hech qayerda o'qimadim, madrasaga kirmadim, lekin namoz o'qishni, pul sanashni bildim. Birovni aldamadim, o'g'irlik qilmadim, tarozidan urmadim, halol rizq topdim. Umrimni shunday yashadim. Qalbimni o'rtagan birgina kamchilik farzandimiz yo'qligi edi. Buning choralarini ham qidirib ko'rdik. Maslahatlar oldik. Mahallamizda tabib yo'q edi. Unga ehtiyoj ham bo'lmasdi. Lozim bo'lganda faqat barul attor degan o'simlikning guli va ba'zi giyohlardan foydalanardik xolos. Mabodo tishimiz og'rib qolsa va giyoh bilan chayish foyda bermasa, sartaroshimiz qisqichi bilan yordamlashib yuborar, ayollarga esa doya kifoya qilardi. Mahallamiz doyasi Ummu Abdunofi, Alloh rahmatiga olsin. U o'qish yozishni bilmasa-da 40 yilcha doyalik qildi. Biror kishi undan shikoyat qilmadi. Biz ham oilaviy bo'lib, doyalar va ayrim kampirlarning oldiga maslahat so'rab bordik. Yana o'qib, dam soladigan mullalar ham qolmadi. Ammo birortasi ham kor qilmadi. Endi biz umidimiz Hanobila masjidiga borish. Buning uchun Rajab oyining ilk jumasini kutish edi. O'sha kun ham keldi. Ayolimni u yerga yubordim. Shundan keyin so'rovi ijobat bo'ldi. Men homilador bo'lgan ayolimni juda avaylar, homilasi tushib qolishidan nihoyatda qo'rqardim. Biz kunlarni, soatlarni sanardik. Nihoyat o'sha kun ham keldi. Men tun bo'yi farzand kutib bedor bo'ldim. Kun yorishganda bola yig'isini eshitdim. Ummu Abdunofi, suyunchi, ey Ibrohimning otasi, bola tug'ildi dedi. Bir majidi riyol pulim bor edi. Doyaga berdim. Chaqaloq tug'ilishi bilan bizlarni butunlay o'zgartirib yubordi. U kulsa biz ham kular, yig'lasa bizga qo'shilib hovlimiz ham titrardi. Bordi-yu, shamollab qolsa hayotimiz zulmatga aylanardi. U ulg'aygani sari shodligimiz va tashvishlarimiz ham ulg'ayardi. Agar biror narsa so'raydigan bo'lsa, bajo qilish uchun jonimizni berishga ham tayyor edik. O'g'limiz maktab yoshiga yetdi. Onasi, farzandimiz ham katta bo'lib qoldi, nima qilamiz deb qoldi. Do'konimizga olib boraman, u yerda ish o'rganadi dedim. Nima, o'g'limiz ko'kat sotuvchi bo'ladimi? Buning nimasi yomon? Ota kasbini o'rganadi. Yo'q, sira bunday bo'lmaydi. O'g'limiz, qo'shnimiz
Samuhiybekning o'g'li Ismat singari maktabga boradi. Men uning kelajakda hukumat idorasida katta lavozimda ishlashini, afandilar kabi kostyum-shim kiyishini istayman. Ayolim kun sayin jur'atli bo'lib borar, meni qo'yarda qo'ymay aytganiga ko'ndirardi. O'g'limni maktabga berdik. Topganimizni uning maktabiga sarfladik. Sinfida a'lochi edi. Ustozlari uni yaxshi ko'rar, qadrlar, oldinga o'tirg'izib qo'yishardi. Imtihonlardan yaxshi o'tib, boshlang'ich shahodatnomasini oldi. Shunda ayolimga, xotin, mana Ibrohim shahodatnoma oldi. Endi yetar, do'konga yonimga kelsin dedim. Kutilmaganda ayolimdan bunday javobni oldim. Aslo. Buncha do'konladingiz, shu do'koningizga o't tushsin. O'g'limning kelajagini zoyi qilasizmi? Uni o'rta maktabga beramiz. Necha yilda yetishgan birgina o'g'limizni o'qitmasak, qanday odam bo'ldik? Ey xotin, bu gaplarni senga kim o'rgatyapti? Kelajagi darslari bu nima deganing? Ota kasbini o'rganib, mehnatda chiniqib ulg'aysa, nimasi yomon? Qo'shnimiz Ismatni ota-onasi qayerda o'qitmoqchiligini bilasizmi? Bas qil. Biz oddiy kishilarmiz. O'zimizga o'xshamagan kishilarga taqlid qilishimiz to'g'ri bo'lmaydi. Ayolim oh-voh qildi, yig'ladi. Xullas, o'g'limiz o'rta maktabga kirdi. Majburiyatlar ortib borardi. Bakalavrni ham bitirdi. Shunda men istehzo aralash, "Xo'sh, yana biror o'qish qoldimi?" dedim. O'g'lim esa, "Ha otajon, endi Yevropaga bormoqchiman" dedi. Yevropa? Bu yana nimasi? Aslo bunday bo'lishi mumkin emas. O'g'lim bu gapini ko'p aytdi. Onasi ham u tomon bo'ldi. Sira rozi bo'lmasligimni bilgach, ayolim bor bisoti bo'lgan kelinligidagi bilaguzuk va ziraklarini sotib, o'g'limizni jo'natib yuboribdi. Bundan qattiq jahlim chiqdi. Bir qancha vaqt o'g'limdan aloqamni uzdim. Xatlariga javob qaytarmadim. Bora-bora otalik qalbim bilan uni kechirib, xat yoza boshladim. Undan nima istashini so'rardim. U esa har safar menga 20 lira jo'nating, menga 30 lira deb yozardi. Biz faqat nonning o'zi bilan cheklanib, o'g'limizga talab qilgan pulini yig'ib jo'natardik. Yozda do'stlari qaytishar, u kelmas, darslari ko'p, sarflashga puli kamligini aytib uzr so'rardi. Oradan sal vaqt o'tib, oyiga 100 lira so'raydigan bo'ldi. Oxirgi martasida 300 lira so'radi. Janob, tasavvur qilyapsizmi? Bor tirikchiligi ko'kat sotish bo'lgan, oylik daromadi 20 liradan oshmaydigan kishi uchun 300 lirani topish qanchalik mashaqqatli. Buning ustiga o'sha kunlari savdo kamaygan, mabodo kasal bo'lib qolsam yo boshimga biror balo kelsa bormi, o'zim ham ayolim ham och qolib ketishimiz tayin edi. O'g'limga buncha pul yo'qligini aytib xat yozdim. Do'stlariga taqlid qilmasligini maslahat berdim. Bunga javoban o'g'lim shoshilinch telegramma orqali darhol pul yuborishimizni talab qildi. Janob, men umrim mobaynida bir marta ham telegramma olmagandim. Pochta xizmatchisi kelib, eshigimizni taqillatdi va menga telegramma berdi. So'ng bosh barmog'imni olib, daftariga bosdi. Qo'rqinchdan qaltirab ketdim. Men uni mahkamadan kelgan xizmatchi deb o'ylabman. Unga yolvorib yig'lay boshladim. U la'nati esa kulgancha ortiga qaytib ketdi. Kechasi nima qilishni bilmadik. Sariq varaqdagi yozuvni o'qiymiz desak, o'qishni ham bilmaymiz. Ko'zimizga uyqu kelmadi. Tong otgach, bomdod namoziga chiqdim. Qo'shnimiz Abu afandiga telegrammani berdim. U xatni o'qib, yozilgan narsalarni so'zlab berdi. Menga o'g'lim og'ir ahvoldaligini, pulga juda muhtoj ekanini aytib, darhol pul topib jo'natishimni tavsiya qildi. Hovlimni yarim narxiga sotdim. Eshityapsizmi janob? Hovlimni 200 liraga sotdim. Mening bu dunyodagi bor boyligim shu hovlim edi. Kishilar bir yahudiydan qarz olish mumkinligini aytishdi. U foizga qarz berardi. Men undan qarz oldim. U 9 lira berib, har oyda ustiga 1 lira qo'shib olardi.
Bu degani 100 lira yil oxirigacha 220 liraga aylanishi kerak edi. Men pullarni olib o'g'limga yubordim va hech vaqosiz qolganimni aytdim. Shundan so'ng u 3 yil menga xat yozmadi. Yozgan xatlarimni birortasiga javob kelmadi. Ketganiga to'liq 7 yil bo'lgandi. Bir marta yuzini ko'rmadik. Uy joysiz qolgandik. Yahudiy qarzini talab qilardi. Oxiri men to'lay olmasligimni aytdim. Ustimdan da'vo qildi. Hukumat ham unga yon bosdi. Chunki men o'zim nimaligini bilmaydigan qog'ozlarga barmog'imni bosgan edim. Mahkamalardagilar bu qog'ozlarga siz barmoq bosganmisiz deyishdi. Men ha deb javob berdim. Menga qarzimni to'lashim kerakligini, aks holda qamalishimni aytishdi. Qamaldim. Ayolim yolg'iz qolgan, Allohdan o'zga yaqini qolmagandi. U qarigan chog'ida xizmatchilik qilib, quyqa narsalarni ichib kun kechirdi. Men hibsdan chiqqanimda qo'shnilardan birini uchratib qoldim. U, "O'g'lingizni ko'rdingizmi?" deb qoldi. "O'g'lim? Alloh senga yaxshilik xabarini bersin. Qayerda ekan u?" dedim. "Rostdan ham bilmaysizmi? U hozir hukumatimizda katta lavozimda ishlayapti. Fransiyalik ayol bilan yangi mahalladagi hashamatli uyga yashaydi." Boshimdan sovuq ter chiqib ketdi. Onasi bilan tezda o'g'limizni izlab bordik. Uni juda qattiq sog'ingandik. Xuddi yoshligida quchoqlaganimiz kabi quchoqlashni, ko'ksimizga bosishni, qalblarimiz bu uzoq ayriliqdan so'ng unga to'yib olishini juda istardik. Eshikni taqillatgan edik. Bir xizmatchi ayol chiqdi. Bizlarni ko'rib jirkandi. "Nima istaysizlar? Bizga Ibrohim kerak. Uni shu yerda yashaydi deb eshitdik. Bek janoblari kambag'allarni uylariga qabul qilmaydilar. Yaxshisi ishxonasiga boringlar", dedi. Shunda men odobsiz, "Nimalar deyapsan? Kambag'almish. Men Ibrohimning otasiman, bu esa onasi", dedim. Shu payt ovozimni o'g'lim eshitib, tashqariga chiqib keldi. "Nima bo'lyapti?" dedi. U bizlarga xuddi begonaga qaraganday. Ortidan fransiyalik go'zal ayoli ham chiqdi. Onasi uni ko'rib yig'lab yubordi. "Bolajonim Ibrohim." U ikki qo'lini cho'zib, o'zini u tomonga otdi. O'g'lim esa tisarilib, onasining qo'li tekkan kiyimini siltab yubordi. Ajablangan xotiniga fransuzchalab nimadir dedi. Keyin bilsak, u bizni tilanchi degan ekan. Xizmatchiga bizni haydab yuborishni buyuribdi. Janob, tasavvur qilyapsizmi? O'z o'g'lim bizni hovlidan haydab chiqardi. Buni ko'tara olmagan ayolim kasal bo'lib qoldi. Ha deb o'g'limning otini aytib alahsiraydi. Men o'g'limni poylab yurdim. Bir safar o'ziga yo'liqdim. Shunda u menga tahdid qilib, biror kishiga otasi ekanimni aytsam, o'zimga yomon bo'lishini bildirdi. So'ng, "Mendan nima istaysizlar? Pulmi? Pul beraman. Sharti shuki, qaytib oldimga kelmaysizlar", dedi. Men u beradigan puldan yuz o'girdim. Yaxshilardan yordam so'radim. Ayolim ham o'z ishiga qaytib, kiyim-kechaklarni yuvib, insonlarning xizmatlarini qilishga davom etdi. Bora-bora qarilik, kasallik bizni mahv etib qo'ydi. "Janob, sizga bor gapni aytdim. Ayting endi men nima qilay?" Otaxon gapini tugatib, yig'lab yubordi. Men unga, "O'g'lingizning ismi sharifini to'liq ayting. Ish joyi va lavozimi qanday?" dedim. U yig'idan to'xtab, menga angrayib qaradi. "U meni o'ldirishini istaysizmi?" "Yo'q, u sizga hech narsa qila olmaydi. Axir hukm da'vodan keyin bo'ladi. Da'vo esa da'vo qilinuvchining shaxsi aytilganidan keyin ochiladi." Shunda otaxon ancha vaqt o'ylanib qoldi. So'ng, "Unday bo'lsa, shikoyatimni Allohga aytar ekanman", dedi.
turdi-da, oyoqlarini sudrab noumid holda tashqariladi. Ali Tantoviy. Bir ota qissasi.